Bahor bo'lgandi beqaror edi, dilga ishq to'lgandi beg'ubor edi, bir go'zal kulgandi betakror edi. Bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi. Jiydazor poyoni hech ko'rinmasdi, tonggacha kezardik erinmasdi, bizlarga baxt tilab qushlar tinmasdi. Bu olis 18 yoshimda edi. Bu olis 18 yoshimda edi.